Bunaqa свет ni o'zi egalari bor, akalarim. Bunaqa свет o'zimga ham yoqadi. Aka, bular istalgan свет deyiladimi, metallika свет deyiladimi, bilmayman. Akalar, qimmat pulti bor, videoregistratorlar bor, to'rt yumshoq baloni bor. Premier Plus 6 pozitsiya. Сиденье qizdiradi, sovutadi, rul qizdiradi, sovutadi. Arqa сиденье ni ham qizdiradi, sovutadi. Akalar, bunaqasi faqat Premier Avtosida, aka. Oylik to'lovi, boshlang'ich to'lovi sinib ketgan, akalarim. Boshlang'ich to'lovi 6 pozitsiya, top toza. 2024. Boshlang'ich to'lov 3,5 ming, 3400, 3300, 3200, 3100, 3000 ham kerak emas. Majida qo'tirmaymiz. 2900 dollar berasizlar, bo'ldi. Oylik to'lovlari 4 million 170 ming so'mdan olib ketaverasizlar. Bonusiga велик, televizor, холодильник, kir moshina, xohlagan moshina deysizmi, iPhone deysizmi, tonirovka, xohlagan narsangizni yutib olib ketsangiz bo'ladi bittasini. Bunaqasi Premierda, akalarim. Bizdan arzoni chiqsa, oylik to'lovi ham, boshlang'ich to'lovi shu 12 ta любой tanlab tekinga beraveraman.